Sodda va ishonuvchan odamlar bor oramizda. Ular atrofdagi ayrim nobakorlarning hiylalariga uchib, keyin ovorayu sarson bo'ladilar. Kimningdir hojatini chiqaraman deb ko'ngilchanglik qilgan insonlar odatda o'ziga ziyon qilib qo'yadilar. Gapi boshqayu maqsadi boshqa insonlar esa bu vaziyatdan foydalanib qolishni o'ylab, yotib qolguncha otib qol qabilida ish tutishadi. Telefoningizni berib turing, misol uchun onamning mazasi yo'q edi yoki favqulodda bir kimgadir qo'ng'iroq qilib olishim kerak degan maqsad bilan yondashgan inson aslida firibgarlikni ko'zlagan bo'ladi. Suhrob ismli shaxs muqaddam sudlanib, qilmishlariga yarasha jazo olgan bo'lsa-da, o'ziga yetarlicha xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Xususan, firibgarlik yo'li bilan o'zganing mol-mulkini qo'lga kiritish maqsadida Sergeli tumanida manzilga yetib olish maqsadida Cobalt rusumli mashinani to'xtatadi. Sardor ismli shaxsning boshqaruvida bo'lgan Cobalt rusumli avtomobilga yo'lovchi sifatida minib, ushbu avtomobil bilan Yunusobod tumani Ahmad Donish ko'chasida joylashgan savdo do'koni oldiga kelib, Sardor ismli shaxsga tegishli bo'lgan bahosi 2,5 million so'mlik Redmi Note S9 rusumli telefon apparatini foydalanib turish uchun so'rab olib, ushbu telefon apparatini olgandan so'ng savdo do'koniga kirib ketib, savdo do'konining ikkinchi taraf eshigidan chiqib ketib, telefon apparatini jinoiy yo'l bilan qo'lga kiritib, hodisa joyidan qochib yashiringan. Magazin kirib chiqdi dedi. Mashinadan tushdi. Magazinga qarab yurdi-da, orqaga qaytib keldi keyin. Telefoningiz berib turing, shunda onamga telefon qoldi, abetda narsa yetdi, shuni olamanda, keyin uyga tashab qo'yamiz dedi. Xo'p dedim, telefonni berdim-da, o'zim ham tushib magazinning eshigini oldi, turdim. Chiqsa baribir shu yerdan chiqadi o'zimda. 15 minut o'tdi, chiqmadi. Kirdim-da, orqa qatorlarini qaradim magazinni, qarasam yo'q. Firibgarlik jinoyatlarda gumonlanib qo'lga olingan va tergovga jalb qilingan Suhrob har gal taksiga o'tirar ekan, o'ziga qulay bo'lgan joylarni, masalan, ikkita eshigi bor savdo do'konlari yoki ko'p qavatli uylarni tanlardi. Insonlarning ishonchiga kirib, mobil telefonlarni foydalanish maqsadida olib, voqea joyidan g'oyib bo'lardi. Dastlabki tergov harakatlari davomida Suhrob ismli shaxs bundan tashqari 2021 yilning 11 yanvar kunidan 19 yanvar kuniga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida xuddi shunday uslubda 5 nafar fuqaroga tegishli bo'lgan telefon apparatlarini jinoiy yo'l bilan qo'lga kiritib, ushbu telefon apparatlarini sotib, tushgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida sarflab yuborganligi ma'lum bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Suhrob ismli shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan.